Ideya do'konlar tarmog'i maxsus yangi yil narxlarini e'lon qiladi. Faqat 31 dekabrgacha boshlang'ich to'lovsiz 12 oylik muddatli to'lovga eng zo'r takliflar. Artel Smart televizorni oyiga 185 ming so'mga xarid qiling. Artel kir yuvish mashinasini oyiga 289 ming so'mga xarid qiling. Samsung muzlatgichni oyiga 598 ming so'mga xarid qiling. Ideya bayram xaridlari vaqti.